Alloh subhanahu va taolo Ramazonni ayyaman ma'dudat, sanoqli kunlar deb vasflagan. Mufassirlardan Ibn Ashur rahimahulloh aytadiki, Alloh taolo Ramazonni ayyaman ma'dudat deb vasfladi. Ayyama kunlar bu arab tilida jam'u qilla, ya'ni oz narsaning ko'plik shakliga dalolat qiluvchi vazndir deydi. Ma'dudat, sanoqli degan kalima ham arab tilida jam'u qilla, ya'ni oz narsaning ko'plik shaklini ifodalovchi vazn, siyg'a deydi. Alloh taolo nega Ramazonni bunday vasfladi? Ayyaman ma'dudat, sanoqli kunlar deb aytdi, desak, uning hikmatlaridan biri shuki, Ramazon mukallaflar uchun oson, qulay, sanoqli ekanini ifoda qilishdir. Ha azizlar, Ramazon sanoqli kunlardan iborat. Uni g'animat bilaylik.